Ya bo'lmasam o'zga millatga o'xshashga harakat qilishlik payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning muborak hadislarida man tashabbaha biqomin fa huwa minhum. Kim qaysi millatga o'xshashga intilsa mani ummatim emas, o'shalarni jumlasidan degan ekanlar. Hozirgi kunda g'arbga taqlid qilish kuchayib ketganligi, kiyinishda ham, yurishda ham, libos kiyishda ham o'zimizni o'zbekligimizni unutib qo'yganligimiz, ko'chaga chiqqan paytda erkak bilan ayolning farqiga bormay qoladigan holatlarning borligi bugun haqiqatga aylanib qoldi. Mana shu narsalar muhtaram birodarlar, bugun juma namozida o'tiribmiz. Akalar o'tirishdi, otalar o'tirishdi. Er bo'lgan bir ayolning eri bo'lib, mana shunga mahram bo'lgan insonlar o'tirishdi. Atrofga bir nazar solsak, ko'chaga chiqayotgan singillarimizdan tortib, qizlarimiz, ayollarimizni bir nazoratdan o'tkazib qo'yishlik, o'zimizni o'zbekligimizga, millatimizga xos bo'lgan shuurni ularga sindirib qo'yishlik har bir ota-onamiz zimmasida turgan vazifalardan bittasi ekan. Endi muhtaram birodarlar, juma namozimizni yana qiladigan mavizamizdan bittasi dini idoramizdan kelgan bugungi fatvoda ko'tarilgan asosiy mavzu oxirgi paytlarda yoshlarimizni nasroniylik dinini qabul qilayotganligi, o'zga dinlarga aralashib ergashib ketayotganligi, boshqa bir dindagilarning orqasidan ergashib islomdan yuz o'girib ketayotgan bolalarimiz, qizlarimizni ko'payib ketayotganligi, O'zbekiston hududida missionerlik harakatini avj olganligi, shunaqangi odamlarning orqasidan ergashib dindan adashib qolayotgan insonlarning borligini odamlarga bir tushuntirib qo'yinglar degan maqsadda fatvo kelgan. Missionerlik harakati O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga ko'ra taqiqlangan. Hozirgi kunda chetdan kelib, o'zga dinlarga da'vat qilayotgan missionerlarning harakati borligini bilasizlar. Maksim Gorkiy vahasida, Nikitina degan ko'chada bularning asosiy markazlari joylashgan bo'lib, minglab o'zbek odamlar, minglab qizlarimiz, ayollarimiz, hattoki ota-buvalari hajga borgan hojilar, o'ttiz pora kalomulloh qalbiga jo bo'lgan murattab qorilarni farzandlarni orasidan islomdan yuz o'girib, bu haqiqiy din, haqiqiy najot shu dinda ekan, Iso haqiqiy xudo ekan deb cho'qinib yurgan insonlarni borligi haqiqat. Hattoki bo'ynilariga zunnomni taqib, kresni taqib, o'shatda poplik qilib turgan, domlalik qilib turgan, kelgan odamlarga da'vat ishlarini olib borayotgan odamlar ham o'zbek millatidan chiqqan insonlarni borligini ko'rdik. Buni orqasida nima yotibdi? Nimaga bular bu yerga kirib ketyapti? Nima majbur qilyapti degan gaplar tug'iladigan bo'lsa, moddiy manfaatdorlik, odamlarni qo'liga pul berish, og'irni yengil qilish, biron bir hojati tushgan paytda shundan foydalanib qolishlik, yetim yesirlarni boqadigan yetimxonalarni ochishlik, yetimlarga o'shatda mas'ullik qilishlik, rahnamolik qilishlik, ota-onalik qilish yo'li bilan ularni shu dinga olib kirishlik. Qiynalib yurgan odamlarga dori-darmon kerakmi? Uy-joy kerakmi? Kitob kerakmi? Boshqa narsa kerakmi? Pul kerakmi? Qo'llariga pul berib, mablag' berib, odamlarni shu yo'lga ergashtirib ketayotgan insonlarni borligi haqiqat. Janob payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan hadis borki, bizni qizlarimizga qarab yuzlangan insonlar, bizni ibodatimizni ado etib turgan insonlar, biz so'ygan qurbonliklardan, halol qurbonliklardan yegan insonlar Allohni himoyasida debdilar. Agar bu narsadan yuzlangan inson, bu narsadan chetlangan inson bizdan emas, ya'ni mani ummatim emas degan ekanlar. Bunaqangi dindan adashgan, dindan qaytgan odamning nomi murtad deyiladi. Murtad degan odam o'lsa janoza ham o'qish uyoqda tursin, oyog'idan shunda sudrab chuqurga tashab kelishni hukmi berilgan. Shunaqangi adashib qolayotgan bolalarimiz ko'payib ketdi hozirgi kunda. Borib o'sha joylarda sig'inib yurgan odamlarning borligi ko'payib ketdi. Yoz fasllarida bahova joylarda, tog'larning tepalarida lagerlarni tashkil qilib, bolalarni olib borib o'sha lagerlarda dam oldirib, bo'yinlarida har xil gaplarni qilib, o'shalarning miyasiga noto'g'ri tashviqotlarni sindirib, missionerlik harakatlarini avj oldirib, islomdan bolalarni chalg'itib, o'zga dinlarga olib kirib ketayotganligi, uyga kelgandan keyin Iso haqiqiy din ekan deb ota-onasini tashviqotiga qarshi chiqayotgan bolalarni paydo bo'lganligi haqiqat. Shuning uchun hushyor bo'linglar. Bolalaringlar bor,
o'g'il qizlaringlar bor. Atrofda yurgan odamlar bor. Shularning xatti-harakati qanaqa bo'lib turibdi? Kimlar bilan yuribdi? Qanaqa joylarga borib turishibdi? Bepul kitoblarni olib kelib odamlarga tarqatayotgan insonlar bor. Xushxabar degan kitob, Alloh Iso degan kitoblar, İsa'nın kalbi degan muqaddas degan kitoblar, mana shunaqangi sifatli kitoblarni chet ellarda bostirib, o'zbek tiliga tarjima qilib, odamlarni nasroniylik diniga olib kirishga harakat qilayotgan insonlar bor. Dinda zo'rlash yo'q, lekin zo'rlab turib odamlarni shunaqangi buzg'unchi tashviqotlarga olib kirib ketayotgan odamlarni harakati taqiqlangan. Shu narsani diniy idoramiz bugun mavzu sifatida yuborilgan ekan, mana shu mavzuni ham sizlarga yetkazib qo'ydikki, hammanglar bohabar bo'lib turinglar. Haqiqiy din, qiyomatda Allohning nazarida maqbul bo'lgan din islom deyilgan. Mana shu islom dinini mahkam tutib, sof islomni farzandlarimizga o'rgatib, e'tiqodda, dinda adashmasdan, qilgan e'tiqodimiz bilan Allohning rahmatiga noil bo'lishni Alloh hammamizga nasib